Assalomu alaykum, sizlar bilan Zafar Times. Green Card 2024. AQSh hukumatı qarori. Endi yashil pasportga ham Green Card'da qatnashish mumkin. Green Card'da bu Amerika'ga borib ishlash va yashash uchun 10 yilga beriladigan omadli karta desak ham bo'ladi. Amerika'da ishlab qancha pul topish mumkin? O'rtacha hisobda 3000 dan 10000 dollargacha. Green Card anketasını to'ldirish muddati. Barchaga ma'lumki, Green Card anketasını to'ldirish 5-oktyabrdan start berildi va uning oxirgi kuni 8-noyabr. Bizning xizmatlar: tezkor registratsiya. Registratsiyadan keyin kodlarning joyida berilishi. Har bir registratsiya Telegram kanalimizga joylanishi. Ishonchlilik. Oilaviy anketada qatnashishda, lotereyada yutib chiqishda 2 karra imkoniyat. Xizmatlar onlayn amalga oshiriladi. Jarayon va to'lovlar onlayn amalga oshiriladi. Bizga Telegramdan bog'laning. Shuningdek, kommentariyada men ham qatnashaman deb yozsangiz, kontakt nomerlar qoldirsangiz, biz o'zimiz siz bilan bog'lanamiz. Shoshiling, muddat oz qoldi. Siz ham Amerikaga borib ishlash orzuingizni amalga oshiring.